Shu xuyt qilgansizlar. Ikkalamizdan ketib qolibdi. Bu yoqqa tushaylik, bir gaplashamiz, aka, ikkalamiz. Nimani? Keling, tushing, bir gaplashaylik. Nimani? Keling, keling, bir tushing, gaplashamiz. Tushing. Nimani gaplashamiz, aka? Tushing, bir o'zimiz tushing, tushuntiramiz sizga o'zimiz. Pastga, pastga tushing, tushing, keling. Bo'ldi, Tushing. bo'ldi. Keling, bir gaplashamiz, keling. Bo'ldi, Tushing, bo'ldi. bu vaqt ketyapti. Bo'ldi, bo'ldi, Vaqt bo'ldi. yo'q bizda. Bo'ldi, aka, hozir chiqaman. Gaplar 5 kishi edik-da. Yo'q. Bo'lmaysiz, xafa bo'lmaysiz. Bolasi ikkita uchtasi ichgan Turib, edi. turib, turib, turib. Kirgan joy Tirishamiz. Turib, turib, tiqil. Aka, Suyetda o'chiring, aka. Aka, bolalar ichgan yo'q, edi. 5 kishi mumkin emas. Aka, nima? Aka, gaysiga men javob, aka. Любой ga men javob. Aka. Aka, desam hozir gay Kesh to'xtatadi, bo'ldi-yu, aka, mumkin aka. emas-da. Nega mumkin emas? Aka, eshak arava emas bu, aka. To'g'ri tushunding. Kesh bo'ldi-yu, aka. Vahima qilmang. Yo'q, aka, to'g'ri tushundinglar. Yo'q, iloji yo'q, aka. O'yin jalab nima qilib vahima qilib, aka? Vahima qilganim Taksi yo'q. bo'lsa, aka, yurishingiz kerak, nima farq bo'lsa, aka? Aka, 5 kishi man olib keta olmayman, to'g'ri tushunding. Kim, aka? Gaysi yo'q. Aka, iltimos, iloji yo'q. Hayda, hayda, aka, vahima qilmang, aka. Aka, vahima- Hayda, hayda. Vaqt ketyapti, aka. O'tirgan Bosing, yaxshi, aka. vahima qilasiz. O'tirgan yaxshi. Bosing, Yo'q, vaqt aka. ketyapti, aka. Akalar, to'g'ri tushundinglar, iltimos. Vahima qilmang, yuring, aka. Yo'q, aka. Yurishimiz kerak, Yo'q, aka. yo'q, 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 aka, sizlar 5 kishi, to'g'ri tushunding. Taksi bo'lsangiz bo'ladi, aka. Aka, Nima vahima qilasiz? Yo'q, aka, hozir gay ushlasak ham bo'ladi. Gayga Aka, chiqasiz, nima o'zimiz javob beramiz, aka. Aka, o'zi man bormayman, yo'q. Ko'p gapirmang, aka. Yo'q, aka, man Ko'p bormayman. gapirmang, biz gapirmang, aka. Yalla, nima vahima qilasiz? Yuring, aka, biz javob beramiz, aka. Pul to'layapmiz, bo'ldi, nima vahima qilasiz? Yo'q, yo'q, aka, uzr. Haydang, aka, bo'ldi, vahima qilmang, jalab. Yo'q, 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 aka. Biz gapirmang, aka, bo'ldi. Yurish kerak, yurish kerak. Yo'q, yo'q, aka. Faqat 3 kishi mumkin. Mayli, man o'zbekchalik deyapman, to'rt kishi olman. Sizda 5 kishi, aka, to'g'ri tushundinglar. Nima farqi bor, aka, sizga? 5 kishimi, 10 kishimi, aka, yurishingiz Yo'q, yo'q, aka, gay Yurishingiz kerak, to'xtasa. bo'lmang, aka, vaqt olmang, chiroyli gapga to'g'ri tushmang. Yurish kerakmi, yuring. Pul bilan. Yo'q, eshak arava emas sizda bu. Hech kim eshak eshak Tamom. sizga. Bo'ldi, aka. Yurish kerak, yuring, nima Bir vahima kishi qilasiz, chiqing. aka? Aka, ichi olib, man anavi qilmanglar, iltimos. Man kechasi bilan ishlashim kerak. Nima kerak bu, aka? Sizga hech Aka, kim taraf qilmaylik, aka, vaqt Yo'q, man olib bormayman, bo'ldi, Siz tamom. klientingizmi? Aka, man olib Klientingizmi bormayman. Bo'ldi, aka. Xo'p, man olib bormayman, aka. Nega bormaysiz, aka? Nega bormaysiz? Xohlamayman, bo'ldi, aka. Hay, bilib. Bo'ldi, aka, mashinadan chiqing. Shunchalik kuchayib ketdi taksilar, aka. Kuchayib ketdingizlarmi, aka? Aka, yuraver. Shuncha xuyt qilgan taksilar. Ikkalamizdan ketib qolibdi. Bu yoqqa tushaylik, bir gaplashamiz, aka, ikkalamiz. Nimani? Keling, tushing, bir gaplashaylik. Nimani? Keling, keling, bir tushing, gaplashamiz. Tushing. Nimani gaplashamiz, aka? Tushing, bir o'zimiz tushuntiramiz sizga o'zimiz. Pastga, pastga tushing, tushing, keling. Bo'ldi, Tushing. bo'ldi, bo'ldi. Keling, bir gaplashamiz, keling. Bo'ldi, Tushing, bo'ldi. bu vaqt ketyapti. Bo'ldi, bo'ldi, Vaqt bo'ldi. Bo'ldi, aka, hozir chiqaman. Aka, bekor qildingiz. Aka, ichi olganmi? Aka, o'zimiz odam. Kim, aka? Keragi yo'q edi. Aka, da, shunaqa noinsofman. 5 kishini olib chiqa olmayman. Qayerda sig'diradi 5 kishini? Gay ushlasaman, nima qilaman? 12 ming so'm поездка bo'ldi. 12 ming so'm. 12 ming so'm 5 kishi olib ketishim kerak. 3 to'rt остановка. Odam degan bunaqa bo'lmaydi-da. Bizlar ham odammiz, bizlar ham ishlashimiz kerak. U mumkin emas. Biznes klassda 3 ta odamdan ko'p mumkin emas. Mana bu o'rta, mana bu o'rta bo'sh bo'lishi kerak. Mayli 4 kishi, mayli deyman 4 kishi. Lekin 5 kishini olib chiqish nima deyapti? Eshak arava bo'lib qoladi mashina borib. Yap yangi mashina dab-dala bo'ladi. Menga жалко, mani mehnatim жалко. Rossiyalarda borib, eshakdek ishlab, bir so'm topib, kelib, bitta mashina kreditga olib, yana mana bunaqa odamlarni gapini eshitish ilojim yo'q. Da, aytasiz hozir. Ha, nima bo'ldi senga taksida bo'lmasa deb. Xo'p, ilojim qanaqa? Nima qilishim kerak? Nima qilishim kerak? Boshqa ilojim yo'q. Ishlashim kerak. Olib bormayman desam agar жалоба bosadi. Konfliktga tushaymi, uraymi yoki 5 kishi meni ursinmi? Nima, qanaqa ishlash mumkin? Odamlarga shuni tushuntirib beraman. Nimaga bu videolarni man снимать qilyapman? Ko'rsatishga odamlar bunaqa mumkin emas, to'g'ri tushuninglar. Ichgan bo'lsang o'zing uchun ichding, men uchun ichganing yo'q. Lekin bu degani emas, mana taksini boshini og'ritib, mana bunaqa qilib konfliktni situatsiya создать qilib, keragi yo'q bu narsa. Tinch bo'linglar.